Mana bugun Solmank degan firmani turibli avialosini import qilish jarayonini sizlarga ko'rsatamiz. Qani ketdik. Ana metta to'rt tip bor. Nomerlab chiqsak, bu bir, bu ikki, bu uch, bu to'rt bo'ladi. Hop, to'rtinchi tipdan boshlaymiz. Hop, mana xohlasangiz to'g'ri olib tushsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz zanjirli qilib olib tushsangiz ham bo'laveradi. Import qilishda e'tiborliroq bo'lasizlar. Har bitta misol uchun teshiklari qopib ketmasligi shart. Mana birinchisi otda burnidan. Keyin mana pastga tushib ketadi o'xshab. Xo'p, mana endi bu chekkadan, ya'ni o'yiz tomonga yaqin tomondan o'tkazib ketaveramiz. Mana bu yerdan ham o'tadi. Bu yerdan o'tib va mana bu yerda ilmoqchaga mana kirgizib qo'yamiz. Keyin bu tomondan o'tgandan keyin mana uni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana mashina olamiz bu tomondan. Mana. Xo'p, olganimizdan keyin mana bunday qulog'ini buraymiz. Baqa qaytib tushadi. Tushgandan keyin birinchi bo'lib orqa tomondan va chapdan o'tkazamiz. Endi boshidan o'tkazamiz. O'tkazib oldik va buni pastga tashlab yuboramiz. Endi yopib qo'ysak ham bo'ladi. Xo'p, endi nomer bo'yicha 3-chi ipimiz. Buni ham zanjir qilib o'tkazaveramiz. Bu yergacha hammasi bir xil kelaveradi. Shaybalardan va bu teshiklarni o'tkazish bir xil. Buni ham shu teshikdan o'tkazamiz. Chiqdi. Endi buni ichki qismi tomonga o'tkazamiz. Mana bu birinchisi. Ularni biroz burib olamiz. Mana o'tkazishga osonlashtirib. Endi mana bu ichki tomondagi hamma teshiklardan birini o'tkazib ketamiz. Keyinlik ko'pchilik esdan chiqib qoladi. Orqa tomonda bekingan ipotkiz naqasi ham bor joyi. Mana o'tkazib oldik. Endi buni qaytarib tushirib, buni orqa tomonda mana o'tkazib olamiz. O'tkazib olib va bu tomonda yana chiqarib yuboramiz. Mana shu olib, buni ham mana bu tomonga tashlab qo'yamiz. Ko'rganingizdek shunday o'tishi kerak. Endi mana ikkinchisiga kelamiz. Nomer bo'yicha bu liniyaga deydigan. Bu ham 3 va 4 daqiqa bir xil o'tadi. Faqat bu tepaga ketadi ipotish endi. Xo'p, endi buni iloji bo'lsa bu uchekini o'tkazamiz. O'tkazdik. Mana bu teshikdan ham o'tkazamiz. Teshikdan mana bu o'rta, ya'ni ichki qismini o'tkazamiz mana. Sizlar ko'rinishicha mana ichidan o'tadi. Ichidan o'tgandan keyin bu tomonni pastki tomondan o'tadi. Hozir burib olamiz qulog'ini. Mana ochildi. Ko'rib turganingizdek mana ichidan o'tyapti. Xo'p, mana buni mana
ko'rdingizmi, mana sariq belgi bor, bu yerda ham mana sariq belgi ko'rsatilyapti. Ko'rsatilgan joydan qo'zg'oramiz. Nota. Endi osonroq bo'lish uchun lapkasini ko'tarib, tashqariga chiqarib olamiz. Agar oldingizda qaychi bo'lmasa, o'zida pichoqda shunday qilib mana chiroyli qilib mana kesib beradi. Mana yana bir marta ko'rsatamiz ana. Bunday qilsangiz mana butun bunday qilsangiz mana уже kesib berdi. Mana qoldig'i mana pastga tushib ketaveradi. Xo'p, buni ham mana birinchi o'rib purjinachasi bor kichkina. Mana shu yerda shuni o'tkazib qo'yamiz. Keyin bu yerni o'tkazamiz. Va o'ng tomonda ignani o'tkazamiz. Bo'ldi, endi birinchi ipga kelamiz. Buni bu chekkani o'tkazamiz. Tepa qismini o'tadi bu. Tepadan ne qilib shuni o'tkazamiz. Mana qizil belgi joydan chiqdi mana. Mana bu yerdan ham o'tkazamiz. Mana tartib bo'yicha ketyapti. Mana bu yerdan o'tkazdik, keyin xuddi ikkinchi ipga o'xshab buni ham temirchadan o'tkazib beramiz. Agar shu yerdan o'tkazib tiksak, ya'ni alyuminga anaqa jarohat yetmaydi, yeyilib ketmaydi. Ya'ni buni ham mana qaychi yo'li uchun ip o'tkazib olamiz. Kesib. Mana o'tkazamiz. Lapkani ko'tarib joyga qo'yib qo'yamiz. Hop, endi mana materialni olamiz. Hop, bog'lab qo'ysak ham bo'ladi. Lapkani ko'taramiz. Materialni qo'ydik, mana tikib beramiz. Hozir mana kestirib chiqyapti. Ko'rdingizmi, mana kesyapti. Yana bir bor tikib ko'ramiz, mana qora qilib ko'ramiz. Mana. Bo'lsa, mana bu orqa tomon. Sağ olun. Sağ olun.